Assalomu alaykum hurmatli obunachilar, Savdovuz kanaliga xush kelibsizlar. Hurmatli obunachilar, videomizni cho'zmaymizda aralash qilib mebellarimizni tanishtirib qo'yamiz. Rustamjon boshlang. Assalomu alaykum Savdovuz obunachilar, xudo xolosa mana yana kuyin ugologimiz bilan tanishtirib o'tdik. Ulug'bek aka, bunimizda razmeri 250 ga 170 3 ta pufigi bilan. Aha. Bunimizda bahosi 2 million 900 ming so'm. Kuhinni. Kuhinni ugolog, ha. Bunosi 2 million 800 ming so'm. Xontaxtasida farqi bor Ulug'bek aka, uni KMDF bo'lgani uchun 100 ming so'm farqi bor. Bunimizda 250 ga 170 sandiqlari bor Ulug'bek aka. Sandiqlari, moyishi materiallari 3 ta pufigi bor. Bemalol xonadonga 4-7 kishilik foydalansa bo'ladi. Keyin Ulug'bek aka, mana rasladnoylarimiz bor bu yerda. Temizda har xil assortimentlarimiz bor. 100 xildan ortiq ugologlarimiz hamma yo'g'imiz bor. Mana rasladnoylarimiz 3 tasi bitta Ulug'bek aka. Hop. Mana bu sandiqlari bor. Bemalol sandiqdan foydalansa ham bo'ladi. Bag'da bog'lash qilib divan qilsa ham bo'ladi. Ha, buruq 40 ga 2 metr ichi. Bemalol bitta odam foydalansa, mana 2 kishi foydalansa bo'ladi. Bag'da ham joy bor. Meni bo'yim 1.80, 2 metrli odamlar ham yotib foydalansa bo'lar bog'lashda. Mana bu yoqda ham qo'shimcha sandig'i bor Ulug'bek aka. Hop. Qo'shimcha sandig'i bor. Mana buni bag'a qilinadi. Olsam buni ham. Aha. Yana yig'ib qo'yaveradimi? Ha, yig'ib qo'yaveradi Ulug'bek aka. E, ana qoyil. Endi bu yoqda mana 2 pulini aytaylik. Buni puli 2.5 million so'm Ulug'bek. 2.5 million. 2.5 million so'm. Bag'da divan fasoni. Ha. Mana bu ham sandiq, bu ikkitasi bitta. Bu ham 2.5 million so'm. 2.5 million so'm. Ha, mana mana bu chesterlarimiz bor Ulug'bek aka. Bu chesterimiz 5 million so'm mana shu turishi. Ikkita pufigi bilan mana shu komplektimiz 5 million so'm. 5 million so'm. Hop. Keyin stol stullari bilan tanishdik. Mana bu yerda yangilarda ham zo'ri bor Ulug'bek aka, o'shani tanishtirib o'tdik. Hop, mayli, mayli. Mana obunachilar, mana shu videomiz aralash mebel bo'ladi. Kimga qiziq bo'lsa, nomer qolib bog'lang. Ulug'bek aka, mana materiallarni yaqindan olib ko'rsatingda, qimmat materiallardan Ulug'bek aka. Aha. Bunimiz 240 ga 340, 240 ga 340. Mana yollari yangi modelda ishlarimiz. Bu mana shu modelimiz 6 million so'm. 6 million so'm. Ikkita katta-katta pufigi bilan. Buni 200 ming so'm arzon varianti bor. Mana moyishi material. Moyishi materialisi 200 ming so'm arzon. Buni materialimiz sal qimmatroqda. Aha. Hali qishda ham sovqotmaydi. Faqat materialda farq qiladi, lekin ichlari bir xil. Ham yo'g'i bir xil. Noshkalarigacha ichlari 100% sasnali, katta sasnadan, hali простой kishining sasnadan biri. Buni ish bil. Bunimiz 6 million so'm mana shu turishi. Hop, bunimiz? Buning ustida 5 million 800 ming. 5 million 800 ming so'm. Stol alohida. Stol alohida. Kelishiladi. Kelishiladi, ha. Stolimiz Adelni 600 ming so'm, 700 ming so'm. Endi hozir mana penalimiz ketayotir, o'shanga chachib. Ular stolimizda har xili bor. Ha, har xili bor. Tushunarli. Davom etaveramiz. Keyin Ulug'bek aka, mana stol sullarimizda nomer adellari. Gap yo'q. Yangiligi o'sha. Ha, 100% yong'oqdan. Aha. Mana aka, materiallarni ham ko'ring, qimmat materiallardan. Koreyский vilyul material, orqalari medalyon fason. Tarkazini ayting. Tarkazi 100% yong'oq ayting bizga, suyagini. 100% yong'oqdan. Yong'oqdan-a? 100% yong'oqli ishimiz. Mana xontaxta bo'ladi, akvarelni mana shu turishi 9 million so'm. Ulug'bek aka. Bu holat mana shunaqa bo'ladimi? Ha-ha. Mana tepasida oynagi bor. Ha, oynagini qo'yib berasiz. Ha, oynagi borgandan keyin. Ha, qo'yiladi. Endi hozir bitta nima bo'lmasin. Hop, nechta o'rindiq? Bu 12 ta o'rindiq. 12 talik komplektimizning narxini ayting. 9 million so'm. 3.20 ga 1.20 xontaxtasi. 9 million so'mmi? Aha. Simala qo'yiladigan bo'lsa 10 million so'm bo'ladi Ulug'bek aka. Tushunarli. Davom etamiz. Keyin mana Ulug'bek aka. Xo'sh, bu kobra fasonimiz. Ha, bu tarafga o'tib oling, aha. Mana 12 talik. 12 talik. Bunimiz yong'oqdan 100% yong'oqdan. Buni eng oxirgi narxi 6 million 7 million 200 ming so'm. 7 million 200 ming so'm 12 ta o'rindiqli komplektimi? 12 ta o'rindiqli 7 million 200. Suyagi? Suyagi 100% yong'oqdan. Endi qarang, 3.20 ga 1.20 xontaxtasi. Hop. 3.20 ga 1.20. Bunimiz 7 million 200 ming so'm 100% xontaxta bo'ladi oyoqlari. Aha. Keyin mana monomiz hali dub degan material bor-da, yangi chiqqan. O'sha Turoniy degan. Turoniyga mana shu 12 taliga ham. Ha. Bunimiz 6.5 million so'm. Buni 6 million 200 ming so'mga ham bersak bo'laveradi. Ana shunaqa hamyon boblarni ham tanishtiraylik-da endi video davomida. Xullas buni xohlasa yong'oq desin, xohlasin bu dubmi, farqi yo'q. Hammasidan qilib beraveramiz. Bu ham oyoqlari yotqizsa xontaxta bo'ladi. 3.20 ga 1.20 xontaxtalari. Xo'p, mana shu bugungi narximiz qancha ekan? Bugungi narximiz Ulug'bek aka, bunimizning narxi 6 million 500 ming so'm, 6 million 200 ming so'm qilib beramiz. 6 million 200 ming so'mga mana shu komplektimiz dostavkasi kelishiladi. Kelishilgan holatda. Tushunarli. Keyin mana Ulug'bek aka, Baron degani bor, legendarni
یکی برای ورکت تا نرسدن دو بود. کرسکه لکلر همه یوغو نمی. اتیجنتال ماتریال ماتریالریم شو آرگینال خواهد. بونو آرکاسن کورساتین چی؟ من آرکالار نیم کورین ده. آرکان کنت لبلن. بزگلر بیرلگیم. سیوگی نهتن کارکاسن. سیوگی 100 فای زنگا. 100 فای زنگا. اویال قامیم زه. بونو مزد باهاشی 20 میلیون سوم 19 میلیون سوم خبره همه. 19 میلیون سوم گم. من اشون نیست اورند. 12 اورند. 12 تیکس. تالا مزد راز میره. 320 گه برو 20. 320 گه برو 20. یه دو لواهی که علی بو نمگه قمما دیدیم. بهت کرکیاز مزد ازو کروخت کل ماتریال پاتریال کرسکی پرسکیاسی یو خالاته 60 دلار. آها. 60 دلار. یه دو نارگی ازو 60 دلار که بته هده. آها. بهت که حالاته. بونی که 60 دلاردن هم ارزان بته هده. بونو سکلیت خالاته. سبب بونو یالاری کاته گابریت من از سیدی نیام کیت ترکت. بطوریش بالاند کاته کی؟ ها. شان خصابه. شون خصابه گه قمّت. قمّت. شما خلاصه که سیخ ازمون ازمون اشلب چکارم از ارزان همه یوغو بار. من اومد ایلیزام از همه یوغمون بار. ولی که. شون نه. خونه ات نبودن چیله. همیم باف سوره گیم آبونا چیلارم از گیم. سپس تو کامپلیک بار. آها. ارگینالانه زکس خلمان دیگر لارو چنم. کی من؟ ولی که من امنیم کورساتین ده. نمیدیم از بونه. بونو مزکه. کوکنی کامپلیک نمیدیم. کوکنی کامپلیک لارم از لغوی که. جوی بونه. تورس تیره بسپت کمای آپس. من امنیم. بارچه کورسات گیم آفسد. هنر. بونو مز لغوی که 3 میلیون سوم. آها. کتتا بولاده. آلتتا نمیسی بود. هنر. 3 میلیون سوم لغوی که. آها. نیشته ستول بولاده بونه. آلتتا ستول. آلتتا بولاده. من امنیم. ماتریال کنکه بونه آلت. ماتریال لغوی که بونه اوش. اوزه چی خاک نیزیم اینکه. نیزیم اینکه کجا ماتریال ماتریاللر. هیچ بالا اومی. یازه تاسکر کوپی بامشله تو را. چند چندیک؟ بونه 3 میلیون سوم. 3 میلیون سوم ماش کامپلیک. خب. کاتو منامزه 3 میلیون سوم 3 میلیون سوم تازه ایشه کنن ها تازه ایش کی منه منامزه بار منه بیام 6 تالیگی 2 میلیون سوم 6 تالیگی چیست کلاسیکی کن تیک کن کلاسیک هنچه کن فلو 2 میلیون سوم 2 میلیون سوم ستول نیسته بولاده 6 تا 6 تا بولاد بونی کن چون نرده کی منه میته کاتو واریانت مز بارده آها منه بو نری قبلان برخال نرسه بو منه منو سال کاتتر آق واریانت لغه ای که بود. و تری دیگه انجوی کاتتر آق کی اینجا؟ کاتتر آق بو ها نارینگی نسبتا کاتتر آق. چون حسابیه بو لغه ای که 6 تالیگ 6 تال 3 میلیون سوم چکاده. 3 میلیون سوم 6 تا ستول بله من اشو ستول بله. تیرب کورسات این دیگرلار چون تیرب کورسات و رسم نتاشی برم. کی بود؟ میبین نیستیم بار. بو علی آشخانالار چون یه داشتالار. کی نمیشنی؟ بو طرف گوت بالا نمیده. گوت بالا. Mana dachnimizni komplektdir. Bunimiz shu 3 million so'm. Xo'p. Buni xohlasang oq varianti bor, xohlasang bu varianti bor. 3 million so'm Ulug'bek aka. Bular 100% yong'oqdan bo'lgan ishlar. Xo'p. 3 million so'm. Mana shu stoli bilan komplekt. Komplekt 3 million. Ko'chada, hovlida, yomg'ir tegdi. Shunaqa qilmaydimi? Hech bola qilmaydi. Yog'och qanaqa material? Yong'oqdan. Yong'oqdan uyalib qolmaymiz-a? Yo'q, yo'q. Albatta, bu narsalar dachni stol stol komplektlarimiz qo'ng'iroq qilaverasizlar. Tushunarli. Xo'p, mana shunga qilsak. Si, yana nomerlarni qo'yib qo'yaman. یه خجالت تلفن کلیف زکات بیروز. دست افکلر دیام این بار همه اول کورسات بودیم از بطور ازبکستان بوله که لشلیگی حالات دست افکلر کویرم. این سپلی نبود لابن تنشتری ولگوی که. میله. خب این من توی سیزن لرده سندالران سوری افتاد. سندالران زن بار ها سندالا فقط این دل یوتیوب چکار گیانم زیاده ولگوی که اونو. اونو زکات گه ماشته بکوسه چکار لور آد. ها منه. خوب کمپلی سندالا همه از دن بار. منه واسه رستم میبل بازار بزده اوبتون بازار ده. نمرلر از لارن دیگه تیپ بده. نه نمی نمیل از ما زیگ ولو باید. خنده من امید دست سنم دیگه شاخانه دیوان کریسلو لامز بار. تورس اسپیت خلال ما یابد ولو باید بعد این سوزی بعد نمی. همه جایی چکای بیاری یابد. من شاخ. من اشون امید کمپلیک نخن ایت کی تورام. 1 میلیون سوم ولو باید. چند چه؟ 1 میلیون سوم. 1 میلیون سوم. عادش مثلا استولیم بله. استولیم بله. سنم دیگه یعنی شاخانه. پو دیوان گلوگ لارم ز ولو باید. چوکرکی چوکرک. من امید دم نه. یخش بودیم اون برول آرکا طرفی هم کورسات کویی. آرکا لاره. آها. بو منه. خانتاخت کویلاده 8000 میلیون سوم. مو یک تابوی کوچولت 9 میلیون سوم. دیمک استولو بلند کنچه؟ استولو بلند 9 میلیون سوم. 9 میلیون سوم. یه تابوی کوچولت 7000 میلیون سوم خبرم از. منه. ولگوی که. 6 تا بالشه. 240 240 رزمیر ده. 3.5 2.5 دیلاده. آب. بونمزد. 4 تابوی گیبار خانتاخته. من اشون تروشه ولگوی که. 11 میلیون سوم،
11 million so'm. 11 million so'm to'rtta pufigi bilan mana bu stol ichida. Aha. Buni xohlagan rangi ham bor. Xohlasin seri desin mana bu yoqda bor. Endi hozir ishlamiz. Aha. Ter qo'yganimiz uchun ko'rsata olmayapmiz. Xo'p. Xohlagan rasvetkada, xohlagan nimamiz ham bor. Shuna spalni nabor penallarimiz ham. Ha, penallar ko'ringda, legendarni aka. Tepada ikkita qoshi bor. Bu tepada qoshi bor. Bularning bahosi 10 million so'm, Ulug'bek aka. Aha. Krashini MDF'dan soylarini, nimalarini yaqinda olib kelib ko'rsatishingiz mumkin. Gazvi shandel, shandellar ham o'z tortib olingan. Birli polkano, orqalari rumka-rumka qilib qo'yilgan. Razmer? Razmeri 380 joyiga cho'ra. Demak, taglarini pollarni artsa bo'laveradi, chang bo'lsa. Nima bo'lsa ham. Puli? Puli aka qo'sh deganda 10 million so'm. 10 million so'm. Kamonetiga bormi yo'qmi? Kelishtirib beriladi. Kelishiladi. Xo'p. Hurmatli obunachilar, mebellar juda ham ko'p, sex o'zlaridan birinchi qo'l. Batafsil yana ma'lumot o'zlaridan olasiz. Spalni naborimiz Ulug'bek aka. 869. Ularimizda 8 million so'm, 7 million 800 ming so'm qilib beramiz. 260 ga balandligi 3240. O'rtasi polka. Aha. Ikkala chekkasi ustoshilgani. Tepada nimasi bor? Polkasi, vishilkasi. Xo'p, demak mana bu shkafi. Bu mana trimoni pufigi. Mana shu trimo mana shu bo'lsa kerak. To'g'rimi? Tepada qoshlari bor, mana ko'rishlar mumkin. Mana bu yotog'i, matras qo'yib qo'yibsizlar-a? Divanning ikkita tumbasi. Mana bu yerda medalyoni bor. Buni bitta matras qolati. Aha. Ikkita pufigi. Endi narxini aytamizdan uzr so'raymiz, to'g'risi terib sifat qila olmayapmiz Ulug'bek. Zakazku. Zakazku. Pulini ayting, pulini. Buni 7 million 800 ming so'm qilib beramiz. 7 million 800 ming so'm. Aha. Batafsil o'zingizga. Aha, endi mana, mana buni qarang. Ulug'bek. Mana zo'rlari bu yerda ekan. Sofiya modelimiz. Sofiya. Sofiya eng katta. Mana o'rtalari ham chuqurligi katta, taglari ham 5 sloyli, originalidan ruchkalari ham mana o'ziga moslab qilingan. Hozir nimasi bor? Termosi ham katta, to'rustunli, gazvishandir o'z tortib oladi. Divani 3 yil garantiyasi bor matraslarga. Aha. Razmeri ham katta. Bu eng legendariz. Buni mana shu komplekt 9.5 million so'm beryapsiz Ulug'bek aka. Xo'p, 9.5 million so'mga mana shu komplektingizni mana bitta olib olay, komplekt qilib. Mana hurmatli obunachilar, o'zimga ham yoqdi. Shampan rang desak bo'laveradimi? Och tilli rang. Xohlagan rangdan qilib beraveramiz Ulug'bek aka. Shunday mana hurmatli obunachilar. Bular qancha edi? 9.5 million so'm. 9.5 million so'm. Qo'ng'iroq qilaverasizlar. Shunday. Xo'p, mana yana komplektlar, xullas panellar. Xullas mebelga taalluqli Rustamjonda hammasi bor. Mana bu ham Ulug'bek aka mana. Aha. Spalnisi, high-tech variantda spalnisi, ki mana mana bitta termosi bor. Termosi bor. Mana bu. Hali oynasi aylanadigan termomi? Aha, oyna. Aha. Mana bunasini ko'rsatdik ta. Mayli, ko'rsating. Matrasam ko'payib ketdi. Mana bu shkafi, bu chekida menimcha termosi. Ikkita tumbasi, mana bu yotog'i. Mana matraslari ham behijolati. Aha, matrasi 3 yilga. Mana tepasi yonadi Ulug'bek aka. Ha, svetilnik. Mana svetilnik. Mana masa elanadi Ulug'bek aka. Aha. Seflar uchun mana parfumeriya bu narsa sop. Mana bu taladoni bor. Kirib chiqishlari ham o'ta yengil. Bu trimosi endi, va, to'g'rimi? Aha. Endi shkafi mana bu. Ko'rinka qilib oynaklari. Bu spalni naborimiz ham Ulug'bek aka, xo'sh. 9.5 million so'm Ulug'bek aka. 9.5 million so'm. Nash klientdan, savdoimizdan chiqsin, kelishtirib beramiz. Lekin o'zimizda bu yerda ham 10 million so'm sotamizda, savdoimiz uchun kelishtirib beramiz. Demak, o'tib beraman-da? O'tib beraman. Tushunar. Ana endi tushundik. Endi mana buni maloshnisi bor Ulug'bek aka. Xo'p. Seriyasi bor. So'mni seriy. Aha. Yotoqlari bir xil. Ichi, karkaslari bir xil bo'ladi, puli ham bir xil. Puli bir xil. Shuna rasvetga xohlagani bor. Endi hali arzon so'raganlar uchun mana. Aha. 7 million 200 ming so'mdan. 7 million 200 ming so'm. Yaxshi, yomon emas. Ha, ish zo'r Ulug'bek aka mana. Mana ikkita oynalari, tepada qoshlari bor. Gazvi shandel, shandellar ham. Aha, o'zi yopiladi. Shkaflari. O'rtasi polka. 3ta, 3ta ekan-a, 3ta bo'linma. Aha. 3ta bo'ling. Tepada polkalari bor. Tepada qoshlari bor. Divanning ham razmeri 220 ga 170. Bu ixchamgina shuni safiyamizda ixchamgina bo'lgan 7 million 200 ming so'm spalni nabori. 7 million 200 ming so'm mana shu spalni naborimiz. Endi buni ramka. Katta anorli medalyoni ham bor, juda ham ochiq. 3D formatda gullari bor. Aha. Tushunarlik. Endi mana mana ishlarimiz bor Ulug'bek. Haytek, ha. Haytek. Bu haytaklarimiz 240, balandligi 220. Aha. Mana. Polniy povah kromkadan bo'lgan. Polniy povah kromkadan. Bir xil ekan-a? Aha, shkafi. Shkafi, kravati, ikkita tumba,
termosi. Qani termosi? Qani termos? Termos ham bahayr va o'ta katta. Xo'p, tushunarli. Kimga karishni yoqsa karishni, mana qaymoqrangi. Menimcha yotoqlar ham mana shundan bir xil. Ulug' aka, buni puli 6 million 700 ming so'm. 6 million 700 ming so'm. Xolasa buni olsin-da. Xolasa buni olsin. Ha, xolasin buni. Xohlasin mana buni. Xohlasin mana buni. Endi ishlab chiqarishimizni ham ko'rsatamiz. Keyingi videolarimizda xudo xolasi ishlab chiqarishni ham ko'rsatamiz. Ko'pchilik hali nima qiladi? O'zimiz ishlab chiqarib, o'zimiz nima qilamiz? Sexozlaridanmi? To'liq PVA, kromka Ulug'bek aka, uyaltirib qo'ymaydi. Xudo xolasi qayiqa borsa o'zini savlatini to'kib turadi. Xo'p, xohlagan rangini yasab beraverasiz. Xohlagan rangi sveti. Mana bunisi qorasi. Hali Gentrani katta bo'lgan mashinasi deydi-yu, o'shanda bu qorasi. Puli bir xil. Puli bir xil. Uchovini ham mana. Aha. Xohlasin, karishni xohlasin, maloshni xohlasin. Buni oqi ham bor. Oqi ham bor. Hop. Keyin mana bu yerda ne klassika ishlarimiz Ulug' aka. Mana hurmatli obunachilar, mana bunaqangi ajoyib yotoq. Mana Ulug' aka. Ko'rlar. Ishni ko'ring Ulug' aka. Generatin. Oynalarni qarang, o'rta. Bu shoxonalarimiz, ne klassika. Krashini MDF'dan. Mana haytaglari bor, buning ichida klassiklari bor. Mana ruchkalarni ko'ring, ahamiyat beringda, temirdan, mana 3D qilib ishlangan. Gaz vishanlar, odamni osilib shunday tursa ham hech bo'la bo'lmaydi. Mana. Aha. Polkalari ham keyin manetkada kelganda, original tozasidan, ichlari PVA kromka, vishilkasi, tumbichkasi, yollari katta zavodskoy faner, fanerlar, gaz vishanlar, shanerlari, mana o'rtalari. Zo'r. Tepada u qoshi ham bor. Qoshi ham bor. Aha. Mana divani ham aka odam bo'yidan baland. Aha. Bu yerda ko'rpa yozib bemalol nima qilsa foydalansa bo'laveradi. Ikkita tumbasi bor. Tumbasida ham nima bor ekanda? Gaz vishanlar, ha. Oynasi bor ekan. Kim mana oda? Sandig'i ham bor ekan. Oyoqlari alohida ko'tarilib turar ekan-a. Tushunarli. Xo'p, buni trimosi. Trimosi mana. Mana u-a. Trimoni ham ko'ring, mana odam bo'yidan balandda. Aha. Akvarinchasi aka. Xo'p. Mana parfumeriyalar ko'rinib. Mana polkalari bor. Gazli. Gaz o'z tortadi. Yoqorinchi. Mana. O'z tortib o'zini. Endi bu komplektimiz narxini ayting. Bu komplektimiz aka 12 million so'm. 12 million so'm. 12 million so'm, xudo xolasa. Keyin mana munovimizdan bor, Krashinim deb. Bunimiz ham aka undan bir xil gazli shanner. Ani yo'q, unda bor xususiyat, faqat fazona boshqacha. Mana shkafning tepada qoshlari ham bor. Tepada qoshi bor Ulug' aka. Qosh endi to'g'risi qatirgan. Qatta qo'yiladi endi bu. Ha. Xo'sh, bu gazli shanner o'rtalari polkali. Mana bu chekkasi. Kelinlarimiz uchun tepada polkalari ham, orqalar zavodskoy faner, oyoq tomonlari mana. Mana. Hop. Sandig'i bor. Mana bu komplekt. Buni trimosi qaysi? Termosi mana. Xo'p, svetilina yonadi, ikkita tumbasi, yotog'i. Buni ham matras aka, garantiyali yaxshi matras, 3 yil garantiya beramiz. Mana bu endi termosi. Termosi. O'z tortadi. Oynalari ham baland-baland, qatta-qatta ekan. Bemalim. Tamitda tablichkachasi bor, kirgizib qo'yiladi. Kufichasi bor. Kufichasi bor. Endi narxini ayting. Narxi bir xil aka, 12 million so'm. 12 million so'mdan xoling buni oling, xoling mana buni oling. Kimga qiziq bo'lsa, nomerlarni qo'yib qo'yaman. Bemalol qo'ng'iroq qilib zakaz beraverasizlar. Mebellar juda ham ko'p. Mix kugologlar, kuxonalar, mana bu yotoq mebellarimizni har xillaridan yana arzonimiz bor. Bitta o'shani ham ko'rsatib o'tikda Ulug' aka. Mayli, hurmatli obunachilar, bormi? Ha, bor. Men videoni uzmaymanda. Mana, bu karishni haligini xohlasa karishni o'ylari ham bor. Mana seriya modelimiz Ulug' aka. Ham ham bormi? Ha, ham ham bor. Servanti, shkafi, divani, termos bor, ana qarab turibdi. Xo'psh, mana shimizning komplektiga 9,5 million so'm. 9,5 million so'm. Endi bu servantini olib tashlasangiz, komplekt o'zini qilaylik. 2,5 million so'm chiqib ketadi. 7 million qoladi. 7 million so'm spalni garniturda o'zi. Ha, 7 milliondan ham o'tib beramiz aka spalni naborini. Spalni nabor demak 7 million kami bor. 68, ha, ana 68 savdosi uchun. 6 million 8 million. Termosni ham oldini o'tib ko'rsatinglar. Hop, trimos qaysi? Mana, ha, bo'ldi. Mana. Mana trimosni ham ko'rsatib qo'yaman. 6 million 800 ming so'm. Hurmatli obunachilar, qo'ng'iroq qilaverasizlar. Nomerlarni qo'yib qo'yaman. Batafsil ma'lumotni o'sha Rustamjon ukamizdan olaverasizlar. Farg'ona viloyati Buvayda tumani, Yangi Qo'rg'on shaharchasidan. Laklarni ko'ring, o'ta tana holatda, xudo xolasi. Rustamjon, qana mebellar ishlab chiqarildi? O'zlari bir bizda aka stol, stol, spalni nabor. Hop. Xo'sh, penal,
Hamasdan bor aka, xudo. Mebelga taalluqli? Mebelga bu, men taalluqli hamma yo'q bor, xudo xolisa. Nomor qal bog'lanib, dastavkalan kelishib, hozir obunachilarga chiroyli qilib berdim. Butun O'zbekiston bo'ylab dastavkamiz bor aka. Qo'shni viloyatlarga, masalan, Qirg'iziston, Qozog'iston, qo'shni davlatlarga, Tojikistonlarga har bitta narsaga 200 dollar, 250 dollardan minyapti aka. Shastamoshka kargolarimizning xizmatlari bo'lyapti. Bo'ldi, tushunarli. Do'stlar, qo'ng'iroq qilib olasizlar.